Yusuf Rasul nomi she'riyat muxlislariga yaxshi ma'lum. Uning ko'ngil xiyoboni, onamga maktublar, begona ko'ngil kabi she'riy to'plamlari nafaqat Tojikistonda, balki O'zbekiston, Qirg'iziston, Turkmaniston va Janubiy Qozog'istonda sevib o'qiladi. Yusuf Rasul 1971-yilda So'g'd viloyatining Panjagent rayonida dunyoga keldi. Yoshligidan adabiyotga mehr qo'yib, she'r va hikoyalar yoza boshladi. Uning maktab davrida yozgan she'rlari nohiya va viloyat gazetalarida chop etildi. Shoirning talabalik davri Sharq darvozasi bo'lgan Toshkent shahrida o'tdi. U yerda jahonga mashhur shoirlar Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Nurali Qobil, Muhammad Yusuf kabi shoirlar bilan uchrashdi. Bu uchrashuvlar Yusuf Rasul ijodiga katta ta'sir qilgani uning falsafiy she'rlarida namoyon bo'lgan. Yusuf Rasul So'g'd viloyati O'zbeklar ma'naviyat va ma'rifat markazi faoli hamdir. Markaz tomonidan Tojikistonda ilk bor nashr etilgan Tojikiston O'zbek adabiyoti antologiyasida Yusuf Rasul ijodidan namunalar bor. Yusuf Rasul o'tgan haftada Maftun Jura nomidagi xalqaro mukofot sohibi bo'ldi. Hozirda sevimli shoirimiz Shvetsiya mamlakatida istiqomat qiladi. U Yevropa mamlakatida ilk bor Shvetsiya O'zbeklar markazi tashkilotiga asos soldi va 15 yil davomida boshqarib kelmoqda. Yusuf Rasul bugun 50 bahorni qarshi oldi. Xo'jand shahridagi Bog'iyram majmuasida shoirning yarim asrlik yubileyiga bag'ishlangan ilmiy adabiy kecha tashkil qilindi. Tadbir tashkilotchisi So'g'd viloyati O'zbeklar ma'naviyat va ma'rifat markazi raisi Ilhom Yusupov Yusuf Rasulni 50 yoshi bilan qutlab, ijodiy barkamollik tiladi. Tadbirda markaz faollari, shoiri yozuvchilar, olimlar va shoirning yaqinlari ishtirok etdilar. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar. Bugun ijod qilib milliy ma'naviyatimizni ravnaq uchun xizmat qilayotgan, targ'ibot, tashviqot qilayotgan o'zbek tilini dunyoga yoyish ishlarida faol ishtirok etayotgan shu bilan birgalikda markazimiz faoli, ya'ni Sharqnoma jurnalining tahririyat a'zosi Yusuf Rasulga bag'ishlangan ijodiy kechasini ochiq deb e'lon qilaman. Biz Yusuf akani yana bir bor tabriklab, mana shu ijodlari o'z o'rnini, o'z joyini topishi va o'z o'quvchilari qalbiga yetib borishini so'rab qolamiz. Fursatdan foydalanib, O'zbeklar ma'naviyat ma'rifat markazi nomidan 50 yoshingizni qutlab, yanada barkamol ijod qilishingizga uzoq umr ko'rib, ota-ona mana shu millat uchun xizmat qilishingizni so'rab qolamiz. Hammamiz sevib tinglaydigan Halima opa Xudoyberdiyev aytadilar. Onaginam, dorilomon kunlar keldi shafaqlari ol. Qayon boqsang shaylanishlar va sozlashlar tor. Olcha gulin ko'zlaringga surtasan behol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Bu kunlarga yetmaganlar orasida men bir nomni Yusuf aka tilga olishni istayman. Shu Abduhoshim aka Abdurahmonov sizni tog'angiz, opa Abduhoshim akani biz uchun ham juda qadrdon bir inson edilar. Juda ajoyib inson edilar. Men bilaman, Yusuf akaday bir jahonni zabt etadigan jiyani bo'lishini istagan Abduhoshim aka. Shu Navoiyni Navoiy bo'lishida shu tog'alarning xizmati qanday bo'lsa, balki Abduhoshim akaning xizmatlari ham Yusuf akani Yusuf Rasul bo'lishida shundan kam emas. Do'stlar, mundoq moziyga qaytib o'tganlardan ibrat olib ish ko'radigan bo'lsak, shu o'ris shoiri Pushkinni ham Pushkin qilgan adabiyotshunoslar munaqqidlar deyishadi. Yoki Gogolni, Lermontovni dunyoga tanitgan ham shu Belinskiy kabi adabiyotshunoslar deyishadi. Shunga men hozir Yusuf aka ijodlari haqida hali chumchuq so'ysam, qassob so'ysin degandek professional adabiyotshunoslar fikrini bilishni istagan bo'lardim. Hozir ijozatlaring bilan mana shu davraga
taniqli olim, adabiyotshunos olim, filologiya fanlari nomzodi, akademik Bobojon G'afurov nomidagi Xo'jand Davlat Universiteti dotsenti, Xo'jand Davlat Universitetidagi O'zbek filologiya fakultetining fakulteti dekanining ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari ustoz Baxtiyor aka Fayzullayevni taklif qilaman. Men yana xursandmanki, bugun mana shunday bir zahmatli markaziy faoliyatda bir necha kundan buyon biz rektoratimiz, fakultetimiz, butun o'zbek xalqi juda bir xursandchilikki, butun bir jamiyatning, markaziy faolligi bilan, markaziy tashabbusi bilan juda katta ish amalga oshirildi. Bu ham bo'lsa o'zbek ijodkorlarining antologiyasi chiqqanligi. Bu yerda bir 50 ta ijodkorning nomlarini turganligi, asarlar nomlari, shular qatorida Yusufjonning ham bir kamtarona ijodi shu kitobdan joy olgan ekan. Bu zahmatlar meni hammasini ko'rganman, bilganman, shu Ilhomjon, Hakimjon aka ham, Jamshid akalar va butun markaz xodimlari bir igna bilan quduq qazigandek bu ishlarni amalga oshirganda rahmatlar. Shu kitobda meni ustozim nomlari turibdi, professor Abduqodirov nomlari, ustozim Yusuf aka nomlari turibdi, ustozim Abdullayev nomlari turibdi shu kitobda tahririyat asosida. Albatta bu antologiya hali ham davom etadi. Hali kirmay qolgan ustozlarimiz bor, shoirlar bor. Albatta antologiya hammani qamrab olish amri bahor. Lekin men xursandmanki, Yusufjon mana shu bugungi 50 yilligiga bu katta bir tuhfa, ikkinchi bir kecha Maftunjura nomidagi mukofotga loyiq topilibdi. Yana bir bor tabrik deymiz. Endi hozir Ozodjon juda chiroyli gaplarni gapirdilar. Albatta bu yerga biz ikki kishi kelganmiz. Kecha mana Ilhomjon va Munir bilan Yusufjonning kitoblarini taqdim qildi. Men avvalam o'qib berardim chiqqan maqolalarini, hikoyalarini, qatralarini va ayniqsa mansuralarini. Biz kelishdikki, 5 minutdan 5 she'rlar haqida bir kelsammi, bu kishining ijodi, nasr ijodi haqida katta adabiyotshunos va akamiz kelganlar sizga ma'lumot berdi. Fikr aytsak, rozi bo'lasizlar shunga? Ha, albatta, ijod haqida har kim o'z fikrini aytish huquqiga ega albatta. Endi adabiyot bir katta bir ummon ekan. Shu ummondan kimdir bir qatra ichishi mumkin, kimdir bir hovuch olishi mumkin. Yusufjon ham katta bir niyat bilan mana shunday katta bir maydonga kirgan, o'zi katta bir mana o'zi g'ajovatlar, katta bir jasorat. Aytmoqchimanki, Panjakentdagi, Rudagi yurtida tug'ilgan odam, loyiqlar yurtida ko'z ochgan odam albatta qaram ushlamasan yo'q bo'lmasa kerak. Yusufjon ham mana shu yurtning bir o'g'loni sifatida o'sha bir mo'tabar tog'lar ortida Musaffo havo tagida o'sha ruhlarning ruhlari, loyiqlarning ruhlari qo'llagan bir yurtda ulg'aydi, kamolga yetdi. Undan keyin katta bir maydon, ozoqcha aytdi, Toshkent maydoni. Toshkentdek shahar azimda bilim olish ham hamma nasib qilmaydi. Yusufjonning butun ijodida, butun bir she'rlarida, qatralarida mana shu hayot aks etgan. Men faqat xulosalar bilan bayon qilmoqchimanki, Yusufjonning she'rlarida gapirgan paytda umuman shoirning she'ri haqida gapirish juda qiyin narsa, chunki she'rni tushunish mumkin. Lekin she'rni tahlil qilish undan ham qiyin ekan. Men demoqchimanki, bugun shu Yusufjonning she'rlarini varaqlab xulosa keldimki, umuman dunyoda adabiyot degan turibdi, adabiyotning zimmasi juda katta ulkan vazifa turibdi. Ijodkor birinchi o'rinda nimani yozish kerak, qanday yozish kerak? Bizda sharq adabiyotimizda hammamiz yaxshi bilamizki, shu anlar borki, Yevropada boshqa narsa, bizda boshqa narsa. Sharqda, Yevropada nimani yozish birinchi o'rinda turadi? Sensatsiya. Nimani yozish? Sharqda esa nimani qanday yozib olishga nazar turibdi? Qanday yozib? Masalan, ona haqida ham yozish mumkin, lekin onani kim qanday yozib oldi? Bu ijodkorga bog'liq, ijodkorning qalamiga bog'liq, uni talantiga, mahoratiga bog'liq ekan. Men Yusufjon she'rlarini o'qigan paytimda shu narsa hozirmoqchi bo'ldiki, unda o'sha ona haqida she'rlar, qatralar ham bor, vatan haqida she'rlar ko'rinib turibdi. Eng adabiy mavzu muhabbat haqida, ustozlari haqida, farzandlari haqida, yurti haqida chiroyli ashqolar bitilgan. Yusufjon she'rlari haqida men bir narsani ta'kidlamoqchimanki, unda demak birinchi o'rinda o'sha inson taqdiri turibdi. Jamiyat taqdiri turibdi, vatan turibdi. Chunki birinchi onamga maktublar degan, onalari haqida bir samimiy misollarni tuzganlar. Ustozlar tog'alari haqida, hatto jajji farzandlari haqida ham, ular hammasi jamiyatdagi bir insonni hisoblanadi. Lekin kitobdagi menga bir ma'qul bo'lgan bir narsa turyapti, shu she'r bo'ldi, juda ta'sirlanish she'rdan, juda qisqa she'r, lekin juda ham bir olimona o'ylangan, shoirona o'ylangan, tafakkur qilingan she'r deb bildim. Chunki kamera bir adabiyotga aloqamiz bo'lganligi uchun bu she'rning nomi Lisoni Tayr o'qib turganida. Qushlar bu zamindan ko'kka o'rlagan. Qushlar bu zamindan ko'kka o'rlagan ojiz insonlarning unsiz faryodi. Qushlar o'z dardini birov bilmagan orif insonlarning muqaddas yodi. Kim o'z asroridan bexabar o'tgan, tozalay bilmagan ko'ngil kirini, bu ulug' tilsimni zahmatli ichgan, faqat qushlar bilar haqning sirrini, deydi shoir. O'ylanib qolasiz. Yusufjon nima demoqchi ekan bu yerda? Rison ta'rifi qanday xulosa? Chunki Navoiy asaridan har kim o'ziga xos bir ma'nolarini beradi. Panjakent tuprog'i, kichkin tog'alari, yaxshi oila, undan o'rta maktab, undan Toshkent muhiti, undan katta bir arena, undan chet ellar, bu
hazırken yapmaz, bu insanın bir kemalatın bir ölçünesi. Ben azından şu şiirin özde, Yusuf Can'ın takdiri, fakat yine kuşlar bile mümkün, kuşlar bir parvazın bir ifadesiydi. Hemenlerin gibi muvaffakiyet, Yusuf Can'ın şu muvaffakiyeti var devam olsun. Doğru, fakat bana şimdi bir yaş günlerde, kitap günlerde, yaşlı da dastırhan atrafı da uçuraşıp, töyler atrafı birbirimize kutlaşımız, doyum kudu, nasip kusum. Hemenlerin gibi muvaffakiyeti. Ustoz Fazilov ko'p yaxshi gaplar aytdilar ijodlar haqida, lekin biz hech qachon bitta manbaga tayanmaymiz. Ikkinchi manbani ham ko'ramiz. Shuning uchun men davraga yana bir adabiyotshunosni taklif etmoqchimanki, u odam nima derkan? Bu yoq maqtagandan ko'p xursand bo'lmang, hali boshqasini ham eshitib ko'ramiz. Men davraga Avlon Berishdomlar Suyunov filologiya fanlari nomzodi Akademik Bobojon Qasimov nomidan Xo'jand Davlat universiteti dotsenti O'zbek filologiya fakultetining zabardast ustozlaridan marhamat. Assalomu alaykum aziz ijodkorlar, qadrli do'stlar. Ilgaridan bilardik, Yusufjonning she'rlarini jurnallarda, Yosh kuch, Yoshlik jurnalida, mana bu o'zimizning jurnallarda bu kitoblar bosilib chiqqan. Masalan, men yana bir narsani aytmoqchimanki, şu bir daraxtlar mening do'stlarim degan ikkiga bo'lgan. Bu dunyodagi global muammoga qaratilgan bir hikoya desam yanglishmagan bo'ladi. Shunday bir ajoyib yozibdilarki, masalan, Yerkim O'xudovda bo'ridiki, daraxt yiqilganda o'zini tomirlariga xuddi kapta bir tuproq vazani o'sha joydan tuproq yiqqa olib yiqilganda bu yerda o'sha daraxtni yiqitayotganda insoniyatning daraxtga bo'lgan munosabati darrov uni kimdir o'lchamoqchi bo'layapti. Kimdir o'ziga, hamma o'ziga anov qilyapti. Juda bir yaxshi tasvirlagansiz. Endi bu yerda juda ko'p gaplar bo'ldi. Mani taklifim shuki, shu mana mansuralari Ibrohim G'afurovdan qolishmaydi. Ibrohim G'afurov eng yasara mansuralar yozatgan Ibrohim G'afurov mansuralardan qolishmaydi. Kelajakda onamga maktublarda alohida kitob qilsangiz hikoyalarda alohida narsa qilsangiz, ular haqida yozsak, studentlarga taqdim qilsak yana yaxshi bo'lardi. Endi shu to'yni tugib bir maqsadim Parijga ham yana bir sizlarga chiqasiz. Assalomat bo'ling, rahmat. Ularning yutug'i bizning yutug'imiz. Hammamizning yutug'imiz. Salomat bo'linglar. Ustoz rahmat. Ikkinchi adabiyotshunosni ham eshitdik, lekin biz baribir tan bermaymiz. Shoir aytadi, mushk onaski biboyat, na onaski attor biboyat. Ya'ni ki haqiqiy mushki ambar o'zi hid taratgani ekan. Balki sotuvchisi bozorda mana bu mana bu zo'r edi. Shunga shoirni o'zidan birorta she'r eshitsa, shunday qilay. Onamga degan bir she'r. Bu dunyoda g'am yema deding, qayg'u chekma deding muttasil. Nençe yedim barça gamlarını, kaygı çektim tınma, tort fasıl. Bugün ise bor yok umurumunu, hayatımını koyup kıynakka, ağırlıklarga toluk dil bilen, çıkıp gittim senden yorakka. Kalbalık bekler yazıyor şey. Bugün Abdülhaşim, Abdurrahman Bey'in ustazım hakkında yaşlı fikirler ayrıldı. Ustozim yodlarini jamoa sekret tarafidan ruhlar shod bo'lsin. O'sha kishiga ham bir bag'ishlab she'r yozgandim. Biz kelsak, maysalar titraydi. Gullar uyg'onadi izlarimizda. Tog'lardek faryodlar yuksalar. Qayg'ular tug'lar ko'zlarimizda. Biz kulsak, yomg'irlar yig'laydi. O'zidan uloqqan yo'llarda yig'lasak alamlar kuladi, tentirab kimsasiz cho'llarda. Biz ketsak bag'riga oladi, o'zidan adashgan dunyolar. Biz ketsak to'lg'onib qoladi, o'zaniga sig'maydi daryolar. Yusuf Rasulning yangi she'riy to'plami nashrga tayyorlanmoqda. Unda vatan sog'inchi, muhabbat va falsafiy mavzularga yo'g'rilgan she'rlar o'rin olgan. 50 yoshga to'lishi munosabati bilan Shvetsiyada ham bir o'zimiz oilamiz davrasida bir kichik tadbir o'tkazgandik. O'shanda o'z vatanimni ham shu 50 yoshlik yubileyimda o'tkazsam qanday bo'lar ekan degan bir niyat, yaxshi niyat tug'ilgandi. Men asosan Toshkentda yashab ijod qilganman. 88-yil Toshkentda borib, Toshkent davlat universitetini jurnalistika fakultetida o'qiganman. Keyin boshqa mahalliy gazetalarda, xalqaro radiolarda ishladim.
Şun şu kalbimde kalgana şu Toshkent poytaxtda ijodkorlar davrasida 50 yoshlik to'yni bir o'tkazish niyat qilgandim, lekin nasib qilgan ekan mana o'zi Qo'qon shahrida o'tkazyapmiz. Men o'ylaymanki, o'sha meni qilgan ijodim, harakatlarim, jurnalistik faoliyatim sabab mana shu bugun Qo'qonda yashaydigan ijodkorlar bir joyda to'plandik. Bir yaxshi fikr bor Qur'onda. Do'stlarni insonlarni uchrashishi ham bir ibodatdir deyishadi-da. 2006 yılda biz Shirsey borganda, u yerda O'zbeklar jamiyati yo'q edi, O'zbeklar tarqoq holda yashashgan. Endi bilasizmi nima chet elda yashaydigan O'zbeklar uchun eng muhim narsa o'sha o'zini milliy urf-odatlarini, tilini, urf-odatlarini, qadriyatlarini saqlab qolish. Tashqarida yashaydigan O'zbeklarning bitta tayanch nuqtasi bor, o'sha o'zliklari, o'zlarining milliy urf-odatlari. Nafaqat O'zbeklarning, boshqa joylardan kelganlar ham. Chunki har bir inson o'zini milliy kelib chiqishidan tashqarida yasholmaydi. Qayoqqa borsa o'zini tilini olib boradi, madaniyatini olib boradi, urf-odatlarini olib boradi. Muhojirlikda yurgan o'zbeklar uchun eng muhim narsa mana shu. Shu Shirsey yashaydigan o'zbeklarni tilini saqlab qolish, madaniyatlarini yanada u yerda ham davom ettirish, urf-odatlarini davom ettirish maqsadida ko'plab tadbirlar o'tkazamiz. Bu bilan o'sha o'zlarini, o'zliklarini unutmasliklariga yordam beramiz, hissa qo'shamiz. 15 yil bo'ldi. Mana shu o'zbeklar jamiyati boshqa Yevropa mamlakatlaridagi, Amerikadagi o'zbeklar jamiyatlari bilan ishlaydi. Mana bugun mana shu Qo'qondagi o'zbeklar ma'naviyat va ma'rifat markazi bilan ham hamkorlikda ish boshladik. Bu yerdagi o'zbeklar amalga oshirayotgan ishlar shu yangiliklarni yo'qdagi o'zbeklarga yetkazib berish, yo'qdagi yangiliklarni Qo'qondagi shu o'zbeklar markazi bilan hamkorlikda tashkil qiladigan internet sahifamizni, boshqa tadbirlarga kiritish, ularni yangi faoliyat boshlash maqsadida shu ishni boshladik. Umid qilamizki, bundan keyingi shu Qo'qondni Yevropaga bog'lash, Yevropani Qo'qondga bog'lash bo'yicha amalga oshirayotgan ishlarimiz bundan keyin yanada rivojlanadi. Yusuf aka, mana yaqinda O'zbeklar ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan xalqaro Maftun Jura nomidagi mukofotga loyiq qurildingiz. Shu haqida ham qisqacha gapiring. Men Qo'qondga kelganda bir mukofot olaman, o'zimni mana shu 50 yoshlik yubileyimni o'tkazaman degan o'sha fikr bo'lmagan. Tasodifan bo'lib qoldi. Ilhom aka o'sha markaz raisi o'sha Maftun Jura mukofotini yig'ilishi bo'ladi. Hozirgi Jabor Rasul tuman deganlarga mana bajondir o'sha takliflarni qabul qilib bordim. O'sha yerda kutilmaganda menga sovg'a topshirishdi. Bu hayotimda birinchi sovg'a. Men hech qachon shu pullarga shu paytgacha biron bir sovg'a olmaganman. Lekin bular shuni shunga meni munosib qilib, munosib deb taqdirlashgan ekan, men bajondir qabul qildim. Chunki o'zimni vatanim, o'zi Maftun Jura juda serqillar ijodkor bo'lganlar, shoir, publitsist, siyosatchi. Bu men uchun faxr. Mana shu mukofotni olish shu Yevropada yashayotgan bir o'zbek ijodkori sifatida men uchun katta faxr deb hisoblayman va bundan keyin mana shu an'ana davom etadi. Nafaqat mana shu Tojikistonda, balki Yevropada, g'arb mamlakatlarida yashaydiganlarga ham, ijodkorlarga ham mana shu mukofot berilsa, bu xalqaro darajadagi mukofot bo'lib qoladi degan umiddaman. Yusuf Rasulning 50 yoshi bilan qutlab, shoirga mustahkam salomatlik va ijodiy barkamollik tilaymiz.